Assalomu alaykum. Bir komplekt sakkizta коричневый, Toshkent shahri, dastlabki jarayonlar. Oynalarning full variantda каленый oyna, stol tagida qo'shimcha stollari bor. O'zbekiston bo'yicha dastlabki xizmatimiz tekin. Stulni tagida kreslolar, stulga o'tirganingizda rezinalar cho'kmaydi, asosiysi xuddi o'sha kreslolar ushlaydi. Temirga ham краска sepganmiz va har bitta stul, o'tiradigan stullarimizga tagi подушка larni tekinga qo'shib beradi. Bunaqa qulaylik Tabiiy nur korxonasida. Mahsulotlarimizga garantiya berganimiz uchun barcha mahsulotlarimiz Tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan, har xil ranglari bor. O'zbekiston bo'yicha esa tekinga yetkazib beramiz. Biz коричневый rang, buni to'rttalik, oltitalik, sakkizta, 10ta, 12ta istaganingizdan bor. Oynalar eng full variantda каленый oyna bor. Oynani tagida vakuumlari bor. Stolimiz tagida qo'shimcha stoli ham bor. Buni to'qilishiga ham e'tibor berasiz. Kres kres qilingan. Biror narsada qirqib ketsa ham, mana bu kreslar hech qachon qo'yavermaydi. Mahsulotimizga garantiya berganimiz uchun Tabiiy nur brendi asosida chiqadi. Bunga 5 yil garantiya beramiz, плюс 3 yillik servis xizmatlari bepul bo'ladi. Stulimiz ustiga mana bunday to'shakchalarni tekinga qo'shib beramiz va stulimizni tagida xuddi mana shunday kreslari bor. Ya'ni stulga o'tirganingizda mana shu joyga mana shu kreslo asosiy yukni ushlaydi, ya'ni rezina cho'kmaydi. Temirlarga ham краска sepganmiz. Yomg'irda, qorda, karchinda yurgan taqdirda ham 100% ranglari chiqmaydi. Bizda tuxum kachalalarimiz ham, bular tagidan xuddi mana shunday подушка lar bor, yonida bolishchalari, orqa tarafida краска lari ham turkan порошок ga qirilmaydigan yaxshi краска sepganmiz. Ko'pchilik 100 kilo, 150 kiloga garantiya beradigan bo'lsa, biz bunlarimizga 400 kiloga garantiya beriladi. O'zbekiston bo'yicha esa tekinga yetkazib beramiz.